Hoy, tirrancha, bugun sen tarixdagi eng katta xatoga yo'l qo'yding. Men bilan olishish hali beri senga emas edi. Tushundingmi meni, Habib? Mama, mama, mama. Millatim ustidan kulganing uchun, e'tiqodim ustidan kulganing uchun, bu otamni ustidan kulganing uchun. Mama, mama, mama. Alhamdulillah, men musulmonman. Hammasini epladim. Habib yorvordi. Murabbiyni enasini qo'rg'ondan ko'rsataman. Qaynimga tegma, yaramas. Kamar nima bo'ladi, Abdumo'min pochcha? Xavotirlanma. Sit down, be humble.